kitobları, ularning ota-onalari hamda ustozlari bugungi bayram bilan chin dildan tabriklayman. Matematika fanidan 49 balldan 60 ballgacha bo'lgan o'rinni egallagan o'quvchilarimizni sahnamizga ko'tarishni taklif qilamiz. Ben juda xursandman. Bugün nabiralarim ortidan keldim. İkkita nabiram, Burxonov Burxoniddin, Burxonov Umarbekli matematika fani bo'yicha ishtirok etib, mana chiroyli sovrinlarni olishdi. Alhamdulillah. O'zbekiston matematika fizika olimpiada juda shaffof o'tdi. Savollari ham qiziq. Men bu olimpiadadan o'tkazgan odamni minnatdorman. Konechno, shogirdingiz birinchi o'rinni olgandan keyin xursand bo'lib ketasiz-da. Odam vabshe hozir hayajonda. Sizlarni shu narsani uyushtirganingizga rahmat. O'quvchimni o'ziga ming rahmat va adalariga yana bir marta katta rahmat. Shunday farzandni katta qilib berganingiz uchun. Yana bir bor omad tilayman barchalarga. Xudo xolasa bundan ham katta yutuqlarga erishamiz. Hammamizga rahmat. Qanaqa taassurotlarimni tushuntirib bera olmayman ichimda. Shunaqa quvonchdaman. Bolalarimni shu darajaga yetadi deb o'ylamagan edim. Ming rahmat ustozlarga. Ming rahmat. Sizlarga men rahmat shunchalik o'rgatib o'g'limni tarbiyalaganlar uchun. Endi farzand nima bo'ladi? Endi mana shunaqa yutuqlarga erishganda ota-ona hamma qilgan ishi ham, qilgan mehnati ham esdan chiqib ketadi. Hammasi xursand bo'lgandan. Bitta nimani bilaman, mana shu inson uydan chiqib ketgan paytda ilm olaman deb chiqib ketsa, farishtalar qanotini oyog'ini tagiga yozib turadi. Men farzandimni shunaqa bo'lishini istayman. Matematika fani bo'yicha o'tkazilgan olimpiadada faxrli o'rinni olgani bizni juda quvontirdi. Bu nevaramizning kelajagi juda porloq bo'lsin. Kelgusida birinchi o'rinlarni olib yuruvchi ota-onasiga, mana shu bobolariga, mamalariga bir yaxshi rahmat olib kelib beradigan bir ajoyib qiz bo'lib kamolga yetsin. Mayli, bunaqa ko'p o'quvchilarim kelib yutadi deb, mana faxriy o'rinlar oladi deb o'ylamadim to'g'risi. Unaqa ko'payishib kelganmiz, ko'payishib kelganimizga mana o'quvchilarim xursand, hamma ota-onalar xursand, oilalari, onalari kelib yig'lab olaydi, mana shunchalik taqdimlayotdi. O'zimizni ham to'g'risi ko'zimizga yosh keldi. Shunaqa ota-onalar bo'lish hammaga ham nasib qilsin. O'quvchilarimni ham ko'zi yonib turibdi shunchalik. Qolgan o'quvchilarni tashlaymiz gruppalarga, ko'rib biz ham borsak bo'lar ekan. Biz ham shunaqa taqdimlotlarni sizlarga boringlarga shukr. Shunchalik organizatsiya qilganingizga nima deydi, taqdimotlarni juda chiroyli o'tkazdilar. Men bunchalik katta darajada bo'ladi deb o'ylamadim. Shunaqa chiroyli xursand bo'ldik. O'quvchilarim ham rosa xursand bo'lishdi sizlar. Mana bundan keyin yana bunaqa o'rinlarni katta-kattalarni olish nasib bizga hammamizga. Sizlarga ham omadingizni bersin. Reklamanglar bundan ham ko'proq bo'lsin. Yunusobod tuman xalq ta'lim bo'limi aniq va tabiiy fanlar bo'limi ustachisi Jalol Hasan Nizomchiman. Haqiqatan ham hozir biz Yergiston Sherali bilan bekor bizlar memorandum tuzmadik. Mana hozir o'zi ma'lumki, mana 2 yildan oshdi. Mana shunda hamkorlik ish olib boryapmiz. Haqiqatan ham mana shu 23 oktabrda o'tkazilgan fan olimpiadada o'sha faqat fizika, matematika fanlari bo'lib o'tdi. Bunda hozir ko'rib-ko'ribsizki, haqiqatan ham o'quvchilarimiz, ota-onalar va ustozlar juda nihoyatda bular xursand bo'ldi. Bu narsani juda davom ettiramiz, chunki bizda bu o'quvchilar hammasi bizni kelajagimiz. Bularni kelajagini sizda o'ylashimiz kerak birinchi navbatda. Siz
keyingi maqsadlarimiz bor, rejalarimiz bor. Ya'niki keyingi maqsad rejalarimiz biologiya, ximiyadan nasib bo'lsa yaqin kunlarda olimpiadani tashkillashtirmoqchimiz. Bunga ham hammalaringizni taklif qilib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Taqdirlangan hamma g'oliblarimizni, ota-onalarini, ustozlarini yana bir bora tabriklayman. Sog' bo'linglar.